Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. O'tgan videomizda ko'rsatuvdik, Istanbulga yetib keldik deb. Bu yerda menga eng yoqqan tarafi eshitib ko'ringlar, sizlarga ham yoqadi. Har kuni mana shu ovoz. 5 mahal.
Mana eshitdinglar-a. Bu dunyoga ham shart emas-da. Shu balkon uyni ichida eshitiladi. Balkonga chiqib, ovozini zabt qilib qo'ydim. Masalan, ertalab bomdodga uyg'onish qiyin bo'ladi. Yoki bo'lmasa peshinga kech qolish shunaqa bir. Xullas, bu dunyoga kerak bo'ladi-yu ko'pincha. Shart emas-da. Azon hamma joyda eshitilib turadi. Hozir bu zapsda eshitilgan ozon 3 ta joyda ovozi yetib keldi. Eng yaqini balandroq keldi. Yaxshilab eshitib ko'rsanglar, o'sha uzoqdagilar. Xullas 3 ta masjidda ovozi yetib kelyapti-da. Bitta joyga. Bu zo'r bu. O'zimiz tilda aytganda mazza. Videoni oxirigacha ko'rganlar bo'lsa hammaga katta rahmat. Charchamanglar, bizni kuzatishda davom etinglar. Уже bir hafta yoki 10 kunlarda ichida уже bu kanalda programmasi o'zgaradi. Hozircha o'zim videolarni qo'yyapman boshida. Keyin shu bilan o'zgarib ketadi bu kanal. Xudo xohlasa keyingi qiladigan kontentlarimiz sizlarga yoqadi degan umiddamiz. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ha, yana bitta narsa, obuna bo'lmaganlar bo'lsa obuna bo'lib qo'ysin. Videoga like bosib, xullas, agar like yaraydigan bo'lsa.